Nurmurod, Fatimani qo'lostida ishlaydigan erkaklar hakikaten uyumga kelib bosim qilyapti. Mana shu mahallamizda ishlaydigan Asadov ergashimiz bizni mana shu yanvar, fevral, mart oylari qanaqa sovuq bo'lgan 2021. Shu kunlarga shamolga qaramay aytgan degan joyiga borganmiz. Poyiz yo'l desa, zepir desa, tikon chopib, birovlar eshik aralarini tozalab, oxlab qilganmiz. Necha yildan beri ishlaydiganlarni endi yig'ishtirsin-da, mana pensiya yoshiga ham yetdi. Pensiya oladigan vaqtlari ham bo'lib qoldi. Mana yoshlarga o'rin bo'shatsin deyapman. Yoshlar ishlasin, yo'ldan chiqib ketmasin. Vazirlik ichki xodimlarimiz, ko'rib qizidikki, muzlaringiz, prokurorlarimiz iltimos qilib so'rayman. Har hafta mana shu maktabga bir tekshirish, bir rot qilib, o'tkazib, bolalarni, qizlarni har birtasi bilan gaplashib, o'qituvchilar bilan gaplashing, nimalar bilan gaplashingki, shu nazorat qilishlaringizni so'rayman. Mana shunaqa hali ko'zi ochilmay tarbiz yutib qolganlari qancha deyapman, u bo'ladigan narsa. O'tyapti ham. Prosta direktorlarimiz yopti-yopti qo'yaryapti Nurmurodova, Fotimaxon bilan. U qancha-qancha qizlar ishini yopib yuborgan. Assalomu alaykum, muhtaram prezidentim. Meni eshitib boradigan, ko'rib kuzatib boradigan fuqarolarimga o'tgan hayit ayyomlaringiz bilan tabriklab qolaman deyman. Men yana chiqishimdan maqsadim shu bir necha marta YouTube'ga chiqqanman. Mana shu meni hayotim bilan o'yin qilgani uchun meni uyimga mana shu Nurmurod, Fatimani qo'l ostida ishlaydigan erkaklar haqiqatan uyimga kelib bosim qilyapti. Menga tazyiq o'tkazyapti. Mana bu men prokurorlarimizga, SMI nimalarimizga, senator Tanzila Norboyevaga, prezident virtualiga, hammalariga, hokimlarimizgacha 4 ta xat tashlaganman. Hamisha nima ariza tashlasam ham o'joy masalasida boshqa narsaga tashlasam ham men nusxasini olib qo'yman. Nusxalari, hamma narsa chekbeklari qo'limda turibdi. Lekin shu vaqtgacha meni mana shu arizalarimga soxta nima qilib uyimga kelib, ustimdan kulganday qilib, mana shu Fotima Mumani, xotin-qizlar rahbari, mana shu mahallamizda ishlaydigan Asadov ergashimiz bizni mana shu yanvar, fevral, mart oylari qanaqa sovuq bo'lgan 2021. Shu kunlarga shamolga qaramay aytgan degan joyiga borganmiz. Poyiz yo'l desa, zepir desa, tikon chopib, birovlar eshik aralarini tozalab, oxlab qilganmiz. Lekin bizni ishlatmaganman, shartnoma qilmaganman deyapti. U erkakning ishi emas, lekin laz bergan, shartnoma qilib chiqaraman. Agar shartnomalaring chiqarmasa ham o'zimni qissamdan bo'lsa ham to'layman yo produktidan yordam qilaman degan bizga ishonch bergan. Xullas bizlar o'sha vaqtda o'sha yanvar, fevral, mart oylari qiyinchilik bo'lgan edi. Bizlar mayli uyda o'tirmaylik deb chiqib qimirdaylik, ishlaylik deb ishlaganmiz. Men uni haqqini, menga uni haqqi kerak emas. Masalan, men shu ishlagan haqqimni so'rayman. Men va shu shuncha yildan beri mana meni eshigimdan birontasi o'sha hokim tarafdan, nima tarafdan, xotin-qizlar rahbari uyimda kelgan bo'lsa, soxta telefonlarga rasmga tushirib, seriyalarimni olib, mana pasport seriyalarimni olib, senga pul prezident tarafdan keladigan yordamlardan yordam qilaman deb o'shalarni ham olib, xullas o'zlari hazm qilgan bo'lishi mumkin, chunki ular qo'ldan chiqadi, xalqda haqqini yeb ular to'ymayapti. Mana shuncha qashshog'imiz yo'qotdiyapti. Hurmatli prezidentim, u gapirib o'tmasam bo'lmaydi. Umuman bular inson emas. Umuman inson emas. Bular faqat o'zini o'ylaydi, o'zini qornini, o'zini nimasini o'ylaydi. Mana shu ishlaydigan lavozimdagi nimalarga insofli bo'lishini so'rab qolar edim. Ro'zoyiga birovni xafa qilgim yo'q, lekin o'sha Fotimani inson odamligi uchun eshitishni ham xohlamayman. Chunki ko'nglim aynib bo'ldi bularni boraverib, eshigini taqillataverib, qishdi-qish demay yoz demay men borib charchaganman. Faqat so'raganim, mana shu ona mana shunaqa bo'lib, infarkt, insultni olib kasal bo'lib, mana qizim ham 8-sinf. Kimga tashlab ketaman? O'sha uchun doimiy ish so'raganman, uy-joy so'raganman. Yolg'iz ayolman, boquvchim yo'q. Onamni qarmog'idan, onam ham yolg'iz ayollar. Ikki akam, bir akam ikki xonali loy tomda turishadi.
4 nafar farzandı bor. Bir yarım yaşar oğlunu yürek parodu bu tuğulgen. Doğu uşengi yordan bir maydı. Uşayam uyunu nümasıge nümadiydi. Doktordan maşı, uzun maşı, uzun zı, poliklinika, uşalar, rano badigen, bumbara babalar. Rahmat boriga shukurlardi. Yordam qilib shu bolani nazorat qilib turibdi, shular qarashib turibdi. Lekin mahallaga 2 yosh pulini to'g'rilab 4-5 marta dokument qilgan. O'sha dokumentlariga ham e'tibor bermadi, 2 yosh pulini chiqarib bermadi. Ering davlat ishiga ishlamaydi, ish haqqisi yo'q degan gaplarni qilib, ko'zini siydigi bilan, ko'zini yoshi bilan oqizib, shunaqa chiqarib o'rgan, so'kib gapirib, xarakter, muomala degan narsa yo'q. Umuman nima deydi? Xalqlar bilan xalqman masalan. Bizga o'xshagan odamlar borib, biron nima so'raymiz, ish bo'yicha yo bir dokument so'rasak, sen deb murojaat qilasiz, siz deyishni bilmaydi, Asadov Ergash. Hayti va Dilaromda gapirmasa ham bo'ladi. O'shani men ta'qiblab gapirib o'tganman, ichkiligini, nima qilishini. Bitta men emas, hamma biladi, inson emas ular ham. Nima uchun ko'rib kuzatayotgan bo'lsalaringiz, shularga chora ko'rmayapsizlar. Shularga yuqoridan Toshkentlardan mana shu tekshiruv kelsa, lekin men bitta narsa, o'sha mana bu YouTube'ga chiqib, mana shu telefon nimasiga chiqib, men to'xtab qolish niyatim yo'q, to'xtamayman, men oxirgacha ketaman. O'sha har bitta gaplari uchun, har bitta gaplarini ko'zim yoshini oqizganlari uchun, meni oyoq osti qilib xo'rlaganlari uchun hali javobini beradi. Xo'p, jonimni o'tkazgan ekan gapirganman, majbur bo'lganman. Keyin eshitaman. Odamlar aytayapti, seni darding nima, senga nima kerak, shunday deb gapirib so'rayapti. Buni dardi nima, bunga nima kerak? Meni dardim senlarni ishdan ketishingni so'rayman. Senlar mana shuni insof bilan ish o'rinni bo'shatib qo'ysang, bir senlarni o'rningga bir insofli, bir imonli, bir yaxshi xalq bilan kirib, yaqqa-yaqqa yurib, xalqni ichiga kirib borsang, xalq uni izidan bormasin, shunaqa insonlarni so'rab qolar edim. Senlar joyingda, senlar shu ishlamasang, sheylarga o'tirmasang, umuman gapirilgi qolmadi senlarda. Bilmasam hokimga ham shu vaqtgacha qo'shmagan edim. Ikki nimamga ham qo'shyapman, lekin hokim bobaga hurmatim cheksiz, hokim bobaga nimam yo'q, lekin prosta nima deydi, qo'l ostida nimalariga so'zi o'tmaganligi uchunmi, o'sha ham hozir bir ikki marta yig'lab murojaat qilganman hokim bobaga, mana shular chunki meni jonimni o'tkazgani uchun yig'lab murojaat qilganman, lekin yig'ib olasizmi? Bularga chora ko'rasmi deganimda ham nima deyapsan demagan. Bo'ldi qiz, meni eshitadigan inson bormi? Lekin meni hech kim eshitmaydi. Meni eshitadigan inson bormi deb so'raganman. Siz meni eshiting deb yig'lab murojaat qilganman. Toza bo'lgan ekansan sen. Toza shallaq ayol ekansan degan. Lekin biz haqiqat, haqiqat bormi bu? Surxondaryo Muzrobot Navruz mahallasiga haqiqat bormi? Haqiqat bir parvar, bir inson bormi? Yuragiga o'tib bir nima deydi? Shunchalik bas qilsin, qo'rlashdi, oyoq osti qilishdi bas qilsin-da. Hamma ham o'zining yo'lidan ketsin. Masalan, gapirganlar bilan meni ishim yo'q. Hamma o'zining yo'lidan. Meni masalan birov qornimni to'yg'izib, bir bo'lak nonni olib kelib, yeydigan uydagi bir bo'lak nonni olib kelib, men qornimni to'yg'izayotgan yo'q. Meni urug'larim tiqishtiryapti. Meni urug'im joy kelsa bir bo'lak non bermaydi. Ular o'zining yo'lida. Men urug'imni tiqishtirib o'tmasin. Qarindoshim o'zining yo'liga deydi. Prosto faqat uy joy so'raganman, doimiy ish so'raganman. Mana aka maktablarga, bog'chalarga, bansalarga yoshi bir joyga 20 yil, 18 yildan beri, 15 yildan beri ishlaydiganlarni endi yig'ishtirsin-da, mana pensiya yoshiga ham yetdi. Pensiya oladigan vaqtlari ham bo'lib qoldi. Mana yoshlarga o'rin bo'shatsin deyapman. Yoshlar ishlasin, yo'ldan chiqib ketmasin. Erkaklarda bolalarni nimasiga kirib aldanmasin, hayoti buzilmasin deyapman. Nima uchun? Prokuror, ichki vazirlik, ichki xodimlarimiz, ko'rib kuzatayotgan bo'lsangiz, prokurorlarimiz, iltimos qilib so'rayman, har hafta mana shu maktabga bir tekshirish, bir nazorat qilib o'tkazib, bolalarni, qizlarni har birtasi bilan gaplashib, o'qituvchilari bilan gaplashing, nimalar bilan gaplashingki, shu nazorat qilishlaringizni so'rayman. Mana shunaqa hali ko'zi ochilmay tarbiz yutib qolganlari qancha deyapman, u bo'ladigan narsa bo'lib o'tyapti ham. Prosta direktorlarimiz yopdi-yopdi qo'yapti Nurmurodova va Fotimaxon bilan. U qancha-qancha qizlar ishini yopib yuborgan. Shu uchun hurmatli prezidentim,
Mən şu Surxondaryo Muzrobot tumanigə, Navruz mahallası Baba Yurt köçəsində 29-cu xonadonda turaman. Men şu müraciət qilishimdən maqsadım iltimos o'sha Toshkentdan tekshiruv yo bo'lmasa o'zingizmi kelib mana shularni har bittasini qilgan ishlariga e'tiborli bo'lib chora ko'rishlaringizni so'rab qolaman. Tekshiruv kelsin, tekshirsin, ishlamasin, ishini bo'shatsin. Asadov Ergashga men ishlatgan ish haqimni, 3 oylik ish haqimni o'zingizning kissangdan berishingni xohlayman. Men ishlatmaganman degan gapingni yig'ishtir. Sen lavz bergansan, lavz tilingdan lavz bergansan, erkak lavzing bergansan. O kuling o'tdi ketdi o'narsang, meni orqamdan sassitib yurishdi, xotinga o'xshab gap tashib yurishdi, yig'ishtirganda erkak bugun. Qancha gaping bo'lsa, mana o'zimga gapir, telefon nomerim ham bor. Gapir, eshitaman. Yig'ishtir xotinlarga o'xshab gap qilib yurishingni. Eshitmaydi deb o'ylaysam, hammasi menga yetib kelyapti. Amaldorlar, e'tiborli bo'linglar, prokurorlar, prokurorim, mana shularga chora ko'ringizlar. Iltimos qarab turmasdan, hammasiga chora ko'ringizlar deb so'rab qolar edim.